Labo avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga qaymoq rangdagi Labo avtomobili yangi hali 2019-yilda chiqqan metan gaz baloni bilan 5 mana fonli yangi avtomobil hech qayerda va hech qanaqa aybi ham yo'q. Xo'sh, probegi 1.5 ming kilometr. Mana, narxi qancha aka narxi? 8.5 ming dollar variant bormi? Variant bormi? Variant yo'q, kelishtirib berasizmi? Kelishtirib beraman. Telefon qilib gaplashasizlar. Lada Priora avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga oq rangdagi Lada Priora avtomobili. Saka diskalari bilan Brusakiz motor, Mercedes Saka diska. Balonlari ham holati yaxshi, hali ancha yursa bo'ladi bu balonlar bilan. Brusakiz motor. Magic Carpool tubur. Probegi 130 000 km bo'lgan, Pioneer magnetofon qo'yilgan. 5 talik karavka. Bagaj nochasiz aka? Benzin bilan yurgan, gaz bilan yo'qmi? Shunda yo'qsangiz ham mayli. Benzin de yurgan, gaz balon yo'q. Keyin vud kolonkalar qo'yilgan. Uslitlan qo'yilgan aka? Yo'q. Uslitil qo'yilmagan. Xo'p. Zapaska balon, damkrat kluch hammasi joyida, bagajni holati mana. Bo'l yo'q. Narxi 5.5 ming dollar variant bormi aka? Bor. Nima variant masalan? Variant naqd, lekin kelishtirib beradilar. Lada Largus avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga oq rangdagi Lada Largus avtomobili metan gaz baloni bilan 2019-yil noyabrda chiqqan 4-chi pokoleniyali metan gaz baloni bor, o'zini diskasi Lada Largus Cross. Lada Largus Cross'niki mi? Diskalari Lada Largus Cross'niki. Xo'p. Avtomobil mana ichi. Nexia'da Lacetti. Adamaz mul chiqol qilingan. Tovarim yo'lda. Mana holati. Probegni hozir ko'ramiz. 26 noyabrga chiqqan. 11.207 km 26 noyabrda chiqqan. 2019-yil. 2019-yilda. Pultni o'zida ekan, pulti. Davay. Pulti o'ziga. Pulti o'ziga. Ozodjon. Ozodbek Bobomurodovniki. Gaz balon qanaqa, metan, a? Metan. 65 talik. 65 talik gaz balon metan. Nechi kilometr yuridi aka ular? 240 km dalniga yuradi. O'zi 100 km qancha benzin edi? 5.5 litr. Narxini aytasizmi? 16 kub deymiz, kami bor. 16 ming dollar kami bor. Kelishtirib beradilar. Variant bormi?
Prestine pul ko'chirsa bo'ladi firmaga. Firmaga pul ko'chirsangiz bo'ladi. Bu firmani o'tganmi o'sha? Firmadan chiqarib berasizmi taxlab? Avtomobil firmani o'tida ekan. Firmadan chiqarib berasizmi taxlab olasiz? Firmadan chiqarib beraman. Hammasini taxlab beradilar. Janjalan bo'lib. Janjal ana. Nima bo'lib turaman? Mana men Damas avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga oq rangdagi Damas avtomobili 2019 yilda chiqqan hali yangi Damas. Shot spravka. Gaz baloni yo'q. Hali avtomobil yangi. Qo'llari o'ziniki, polik qilinmagan. Mana ichi, kalpaklari mana orqada turibdi. Hali yangi avtomobil shu spravka bilan. Xo'p. Probegi 600 km. Yo. Probegi 300 km. Mana narxi 7400 dollar, variant yo'q, kelishtirib beralar. Telefon qilib gaplashasizlar o'zlari bilan. Mana shu Lada Priora avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga qora rangdagi Lada Priora avtomobili 2008 yilda chiqqan qora rangdagi kraskasidan boshlaydigan bo'lsak, kraskasi polnirani, просто u yoq bu yoqida pitnolari kraska qilingan xolos. Metan gaz baloni bo'lib. 1.6 motor sakadiskalari bilan. Vossen sakadiskalar qo'yilgan. Adashmasam 480 dollar edi sakadiskasi. Xo'p, baloni ham yangi. Probegi 140 000 km yurgan. Pioner magnetofon qo'yilgan. Hozir kolonkalarni ham ko'raylik. Aka usletil qo'yilganmi? Usletil qo'yilgan. Kolonka Kenwood. Bagaj nochasizmi? Oo, mana. Polni shumka shundagi. Polni shumka qilingan avtomobil, zapaska balonlar bormi aka? Gaz balon qayerda? Gaz metan ajalla ko'ramiz. Metan gaz baloni ochib qo'yilgan, hozirda benzin yuryapti, keyin qo'yib beradilar, oladigan odam bo'lsa. Qancha deyapsiz aka? Aka narxi? 4700 dollar, variant bormi? Variant faqat naqd, kelishtirib beradilar. Lada Samara avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga xo'p, sakadiskalari bilan, sakadiskalari Dubaydan keltirilgan, balonlari holati yaxshi, hali ancha yuriydi bu balonlar. Avtomobil 2 krug yurgan, faqat oldin oynalari stiklopadyonik bilan tushiriladi. Chotki avtomobil o'zimga ham yo'qdi. Asrab haydalgan avtomobil. Mana. Ketdik boshqa joylarni ko'ramiz. Kraska spoiler radnoy. Hech qayerda pitnos ham yo'q, hattoki xush kolonkalar Pioner qo'yilgan. Mana shu ichi. Gaz balon 80 talik metan.
pardachalari ham bu. Mana bagajı. Zapaskasi chedan? Bor, bor. Yana shu ketadimi? Zapaska baloni mana shu yerda zapaska balonida ham saka diskasi bor. Damkrat kulishlari ham bor. Zavodskoy spoiler bilan keladi bular. Chotki avtomobil. Narxi $5000 varianti yo'q. Telefon qilsangizlar kelishtiradilar.